man Strike da eng zo'r en bo'lganman sizlar ham eng zo'r bo'lishini xohlasanglar videoni oxirigacha ko'ringlar bundan yillar oldin Counter Strike ga cheat yozgan holatda bir qancha pul ishlab olganman va buni qanaqa qilib qilganimni bilmoqchi bo'lsanglar hozir videoda sizlarga ko'rsataman bundan yillar oldin qanaqadir game klublarga borgan holatda biz shu qurilma bilan yoki agar USB ulashga qo'ymasa shu qurilma bilan majburlagan holatda bizani o'zimiz yozgan chipni kompyuterga inject qilib cheatimizni ishga solgan holatda insonlarni devorning orqasidan ko'rardik Orqada qanaqadir odam kuzatayotgan nima qiladi biza shunchaki orqadagi insonni nuqtachaga o'zgartirib qo'yganmiz va orqadan kimdir ikki ko'z bilan qarab turgan bo'lsa ham hech kim sezmas faqatgina bilgan insonlargina ko'ra oladi qanaqa ekanligini bilmoqchi bo'lsanglar tepadagi videoni ko'rishinglar mumkin devor orqasidan qanaqa qilib nuqtachalar yurganini aynan shu chitni qo'lga kiritmoqchi bo'langlar telegramdagi kanalimga obuna bo'lib kuzatishinglarni o'zi yetadi va bu sizlarga ko'rsatgan qurilmalarimni shu hafta kimgadir yana sovg'a qilaman kontentlarimni yana ham yaxshiroq bo'lishi uchun kommentariy yozishni kimdir bilan she'r qilishni unutmanglar hammnglarga rahmat